lekum azizlarimiz va bizni muxlislarimiz. Qoyil Pro ko'rsatuvini boshlashga tayyormiz. Qoyil Pro. Bugun kelmasa zo'r bo'ladi lek. To'g'rilik. Ibonlarga nima bor ko'rsatib olib bor. Aytanam. Gapirma. Ishini qilib bo'lmaydimi, to'g'rimi? Bugun kursni o'zimiz boshlaymiz. Kelmagan yaxshi. O'zi zo'r bo'ladi. Biz shu yerdamiz. Ko'rsatib bering, bitsiz o'tmaydi. Yana chiqib olishdi. Bugun biz uchun bayram bo'ladimi deb o'ylab turgan edik-da. Bitsiz ko'rsatuv boshlanmaydi. Qarindoshlar qani? Qani? Dildor. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Biz sizlarni Qoyil Pro ko'rsatuvimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Assalomu alaykum qadrbaland qadrdonlarimiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Qoyil Pro ko'rsatuvi yana sizlar bilan. Assalomu alaykum Qoyil Pro ko'rsatuvining mana bunday chiroyli qoyilmaqom muxlislari. Assalomu alaykum Qoyil Pro'ni intiqlik bilan kutayotgan bizning ashaddiy muxlislarimiz. Demak, har galgidek Qoyil Pro ko'rsatuvlarini qoyil qoldirishga bel bog'ladik va ko'rsatuvimizga o'z qimmatli vaqtlarini ayamasdan san'atkorlarimiz tashrif buyursa, ularni birma-bir e'lon qilamiz. Bizni ilk mehmonimiz. O'zing boshlaysiz. Ajoyib san'atkor, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist, latofatli, jozibali ijodkor Dilnoz Ismiyaminova. Keldigi mehmonimiz o'zlarining unutilmas rollari bilan xalqimiz ko'nglidan joy olgan opamiz Rano Zokirova. Navbatdagi mehmonimiz ustoz san'atkor, bir nechta qiziqchilarni ustozi ham desak mubolag'a bo'lmaydi. O'zingiz bilib turgan Zokir Ochildiyev. Va bizning navbatdagi mehmonimiz jozibali aktrisa, go'zal latofatli opamiz Zuhra Soliyeva. Va bizning so'nggi mehmonimiz mahoratli aktyor, iste'dodli ijodkor Muzaffar Nuriddinov. Qoyilmaqom mehmonlar, qoyilmaqom ko'rsatuv xush kelibsiz. Qoyil qolishga tayyor turing. Biz esa sizlarni qoyil qoldirishga shay holatda turibmiz. Agarda qoyil qolsangiz, qoyilmaqom baholarni bizga ayamasdan qoyillatib qo'yaveringlar. Agarda tayyor bo'lsangiz, Qoyil Pro ko'rsatuvi boshlandi. Na bo'lindi yoro, na bo'lindi yoro, bizga aslo qaramaysiz. Na bo'lindi yoro, bizga aslo qaramaysiz. Gulding ochilib bugun shayx qumro. Qaramaysiz, voyda, qaramaysiz. Yalnız
Va endi Dilnozaxon Ismiyaninovani asal qizimiz sahnaga chiqdi. Toki agar bundoq qilib o'ylab qarasam, mana shu qiz juda sizga o'xshar ekan. O'sha qarashlari, tirishlari, o'sha umuman boshqa nigohlarda. Shuning uchun mana yozib qo'yganman 10++ bilan demak. Tushunarli. Juda ham yaxshi ishlashdi, juda ham o'xshatishgan, juda ham hamma tomonlama. Darsga kelsak 5++, bu yerdagi ijroga kelsak 10+. Er rahmat. Hayotda balkim Dilnozaga 9 qo'yishi mumkin, lekin bu qizni o'ynaganiga 10 ball qo'ydim. Haqiqatan balkim Dilnoza bu qizimiz oldingi hayotda qizingiz bo'lganmi? Yo, o'zingiz bo'lganmisiz? Ranopam to'g'ri aytdilar. Ko'rinishi ham juda ham o'xshar ekan. 10 ball. Shunaqa fikrlarga men ham qo'shilaman. Bu Dilnozadan ko'ra sahnaga chiqqan Dilnoza Dilnozaroq. Ana kimlar bilan o'tiribman, o'zi bu yerda tushunmay qoldim. Men Dilnozani o'sha birinchi chiqqanlari ko'z oldimga keldi haqiqatda. Baho beradigan bo'lsam, ikkilanmasdan 10 ball beraman. 10 ball. Dilnoza, o'zingizga o'zingiz baho qo'yasiz. Qoyil qoldim lekin, ayniqsa-chi onamlar qo'llarida tikkan ko'ynakka qoyil qoldim. Ko'ynagan xuddi shunaqa. Yo'q. Gap yo, gap yo, lekin 10 ball. 10 ball. Endi haqiqatan ham Dilnozaga o'xshagan. Men bir narsadan xursandman, original yonimda o'tirganidan xursandman. Dilnoza bilan ko'p haqiqatan to'ylarda, xizmatlarda, konsertlarda ko'p bo'lganmiz ham, lekin haqiqatan ham ko'rib maza qildim lekin. Bir urib kichkina qilib qo'ygandek. Iloyim, iloyim omad tilayman, zo'r 10 ball. 10 ball. Tashakkur. सच
है कहानी है देखो ये पगली बिल्कुल ना बदली ये तो वही दीवानी है qiyin bo'lmadi. O'zim juda ham mazza qilib ijro etdim. Sababi kajalı obrazlarni yaxshi ko'raman. Siz gapirasiz endi. Hamma mazza qilib qarshi chalib o'tirdi lekin. Bu bilan ishlar sal qiyin bo'ldi. Mayli, xatosini aytdim. Siz ham xatolaringiz ko'p edi aslida. Shuni aytib o'tishim kerak edi. Mayli, bir safar kechirdim. Lekin zo'r chiqdi. Hakimlar ham mazza qilib ko'rishdi. A'lo baho berishadi deb o'ylayman. Sahna biziki ketdik bo'ldi. Endi Shohruxxonni butun o'zbek xalqi yaxshi ko'radi. Ayniqsa yonidagi o'sha partnyor qizimiz Kajil umuman chiroyli juftlikda bularni kinoda. Bu yerda hozir ijro etgan sahnani qabul qildim. Toki o'sha qizimiz grimiga ham ahamiyat beribdilar, o'sha qoshlariga e'tibor qilganlar, o'sha qarashlar, ya'ni boshqacha qarashlar va albatta bu sahnaga ham 10 ball qo'yaman. 10 ball, tashakkur. Xo'rafa. Men aytayapman, yana Hindistonga bir borib keldim, Shohruxxonni ko'rib keldim. Hammani ko'rdim.
bizda ham bor ekan. Endi yana Shoqirxonni ko'rgimiz kelsa, sizlar oldingizga kelaveramiz. Kajilni ko'rgisi kelsa. Chunki juda o'xshatishdi. Energetikasi o'sha ana xoreografiya tomonidan hamma plastikalar a'lo darajada, ta'rifga til ojiz. 10. 10 ball. Ana bo'lmasa. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Shoqirxon sahnasi hozir ham ko'zimga ko'rinib, kulgim ham kelyapti. Sahnada haqiqatan men ham Shoqirxonni ko'rdim. Faqat Shukrullo Isroilovni kostyumida. Endi qiziq qilib olishgan, juda ham men yana bir kayfiyatimni ko'tardi. Juda ham chiroyli tanlov bo'lgan, yondashuv zo'r bo'lgan. Ijrolarga gap so'z bo'lishi mumkin emas. O'sha hindcha raqslar bizani raqslardan ancha murakkab, ancha muncha odam o'ynay olmaydi. O'sha raqslar ham kelyapti. Xatti-harakatlar kelyapti. Mana o'sha hindcha kinoga olib kirib qo'yishdi. Shuning uchun 10 ball qo'yganimni o'zim bilmay qoldim. Salomat bo'ling. 10 ball. 10 ball. Qavar onda. Gap bo'lishim kiramas. Juda ham zo'r bo'lgan. 10 ball. 10 ball. Tashakkur. Bambarbia. Kirkunu. Nima dedi? Agar bosh tortsangiz sizni so'yib tashlaymiz. Если б я был султан, я б имел трех жен и тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, ах, спаси Аллах! O'rtoq Jo'rik. Salom, yaxshimisiz? O'tiringsiz. Ovqatlanmaysizmi? Yo'q, rahmat. Sizni rosa omadingiz bor ekan. Nimaga? Bilishimcha, milliy qadriyatlarimizni, odatlarimizni o'rganmoqchi ekansiz. Ha, albatta. Niyatim ham shu o'zi. Bugun supqadamda. Rostdan aytyapsizmi? Albatta, ko'ribgina qolmay o'zingiz ishtirok ham etasiz. Juda yaxshi ish bo'lardi. Lekin men nima qilaman? Odat nomini aytmayman. Ha, ayting. Kelinni o'g'irlash. O'g'irlash. Ay, yo'q, yo'q, xayolingizga ham kelmasin. Kelinni o'g'irlasa o'zi jon deydi. Ha, unda yaxshi. Ota-ona ham rozi. ZAGSga borsa ham bo'ladi, lekin avval odat bo'yicha kelinni o'g'irlash kerak. Qo'ymagirlaring, juda chiroyli odat ekan. Lekin men nima qilaman? Sizmi? Ha. Kelinni olasiz. Olaman. Qopga solasiz. Solaman. Bu ham o'sha odatga kiradimi? Albatta, albatta. Kelinni kimga berasiz, bilasizmi? Oqshiq bekaror kuyovga? Ay, yo'q. Oshiqu beqaror kuyovning qonoqlariga berasiz. Ha, qonoqlariga? Albatta. Mana hozir o'zlari ham kelib qolishadi. Ha. Tanishing. Shurik. Sasha. Sasha. Qara, o'tiringlar. Bular mutlaqo rus tilini bilishmaydi. Ha, lekin yaxshi tushunishadi. Gambarbe. Kuza. Nima dedi? Ishtahangiz karnay bo'lsin, deyapti. Rahmat, rahmat. Gambarbe. Nima deyapti? Gerkinos. Nima dedi? Agar qarshilik qilsangiz, sizni so'yib tashlarkan. Hazil. Hazil. Men roziman. Nina jag'ursam bo'ladigan bo'ldi. Demak, kelinning ismi Nina. Meni jiyanimda. Qallig'i bormi Ninani hali? Bo'lmasa-chi, bir-birini deb bo'lib qolishadi. Esim qursin. Ertaga men xullas men bu ishni qila olmayman. Ilojim yo'q. Nina xafa bo'ladigan bo'ldi. U aytganki, shaxsan meni sho'riga o'g'irlasin degan. Sho'riga o'g'irlasin degan? Albatta. Unda borib ayting Ninaga. Men roziman. Sho'rik, menga qarang. U qarshilik qilishi mumkin, urishi mumkin, tepishi mumkin, tishlashi mumkin. Hattoki militsiya chaqiraman deyishi mumkin. Muhimi sizga ahamiyat bermang.
xotirjam bo'ling. Hammasi siz aytgandek bo'ladi. Hozir esa xayr. Xayr. Qani, turinglar, ketdik. Qani, qani. Я был султан, я б имел трех жен, и тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, ах, спаси Аллах! Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны. Зульфия мой халат гладит у доски, шьет гюли, а Фатима штопает носки. Три жены красота, что ни говори, но с другой стороны тещи тоже три. Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны. Как быть нам, султанам, ясность тут нужна. Сколько жен в самый раз, три или одна? На вопрос на такой есть ответ простой. Если б я был султан, был бы холостой. Неплохо очень совсем без жены, гораздо лучше с любой стороны. Совсем без жены, гораздо лучше с любой стороны. Кана, кус. Кана, кеттик. Йок. Kavkaz asirasi filmiga yana bir bor yuzlandinglar. Bu sahnada ishlar sizlarga qiyin bo'lmadimi? Faqat siz emas, hammamiz olib chiqqanmiz buni oldin. Faqat siz deganingiz g'alati bo'ldi. Endi yil hazilib. Albatta, bo'pti, endi intervyu beraylik. Bo'pti, beraylik. Albatta, sahna ko'rinishlarini olib chiqish, ayniqsa xarakterlarni olish qiyin bo'lmadi, ammo bu safar sal improvizatsiyamiz ko'payib ketib qoldi, bolalar. Ishlar jarayoni ko'p bo'ldi, lekin sahnada nimadir adashib ketdik. Bir adashib ketgandan keyin sal tushish qiyin bo'ldi. Misol uchun Hamidjon zo'r qilib kalla qo'yib qo'ydi. Chunki mani gapimdan keyin gapiradigan gapini oldinroq aytib qo'ydi. Keyin bu yog'ini amallab ketish sal qiyin bo'ldi. Keyin yana bitta zo'r narsa bo'ldi. Bularni chaqiraman-da, bularni kutamiz. Qarasam chiqishmayapti. Keyin yana improvizatsiya qilib kulib nimadir davormoqchi bo'ldim, lekin chiqib keldinglar bilan. Eng qizig'i nima bo'ldi? Eng qizig'i qo'shig'i jonli etdi bizni. Jonli etdi. Jonli etdi. To'g'risini aytamiz, fonogrammaga tushishimiz ozgina qiyin bo'ldi. Qiyin bo'ldi. Men fonogrammaga tushishga qiynaldim lekin. Qoyil Pro ko'rsatuvi sizlarni qoyil qoldirishda davom etadi. Ha. Albatta. Ketdik.
Qoyil Pro eng zo'ri. O'zi bu filmni biz hammamiz katta bo'lganmiz, to'g'rimi? Eng yaxshi ko'rgan filmlarimizdan birlari. Albatta. Avvalambor har bir sahna bir-biriga shunaqa chiroyli ijro etilgan va montaj jarayonida shunaqa zo'r ulanganki, uni endi genialni aktyorlar ijro etgan. Lekin 5 ta qahramonni ichida ko'proq Bahoyma Nikulinga. Ha. Nikulinga. Bahoyma, ya'ni o'sha chehralarini o'xshatishga harakat qilganlar, qarashlari ham qolaversa postanovka yaxshi. Ninamiz ham qo'ldan kelguncha hammasini chiroyli qilib ijro etdinglar. Mana hozir Zuhraxon aytayotlar, to'g'ri gaplarga qo'shilaman. Biroz vaqt kamlik qildimi ishlashga? Dinamika biroz silik qildi. Lekin avvalgi sahnaga nisbatan bu chiroyli ishlangan va 9 ball. 9 ball. Tashakkur, Zuhraba, marhamat. Filmni tomosha qildik, personajlar hammasi topilgan, obrazlar bor. Lekin ikkita mana bu sahna chiqishda ikkalasidan ham hozir ikkalasini tomosha ikkinchisini tomosha qilganimdan keyin ko'rdim. Manimcha sizlar bu ikkita sahna ko'rinishi kam repetitsiya qilgansizlar. Shuni sezdim. Hammasi yaxshi, lekin kam ishlangan. Yana deysa bu xalaqit berdi hozirgi sahnada ko'p mana o'zlashtirmagansizlar. Yana bir hafta repetitsiya qilsanglar, hozir biz mana bu yerda qornimiz ushlab buralib tomosha qiladik eslab. Shuning uchun 9 ball. 9 ball. Rahmat. Kavkaz aserasi filmidagi o'sha sahna ko'rinishini ko'rib, men maza qilib tomosha qildim. Bu yerda ish to'g'ri boshlangan, asar tanlashdan to'g'ri boshlangan, yaxshi to'g'ri tanlangan. Qilishga ish bor, aktyorlarga aniq-aniq vazifalar bor. Qo'ldan kelguncha ijro etishyapti. Yaxshi o'sha boshlanishidan, birinchi ko'rinishidan bizni demak ushlab olishdi. O'sha Sho'rekni ijrosiga ham, yonidagi partnyorni ijrosiga ham men masalan maza qildim va o'sha Nikulinga ham umuman olganda ketsa boydan ketsin 10 ball. 10 ball. Salomat bo'ling. Haqiqatan juda ham chiroyli tanlangan. Bitta biz emas, tomoshabin ham juri, tomoshabin ham baho qo'yadi. Sizlar xuddi ekzamindasizlar. Albatta. Nimani taqlid qilib, chiroyli qilib o'xshatib bersanglar, oliy baho sizlarniki. Lekin sizlar o'xshatyapsizlar. Gap bo'lishi mumkin emas. 10 ball. 10 ball. Tashakkur. Yaxshi gapni aytdilar. Men shu fikrni men ham aytmoqchidim, esimdan chiqdi. Biz bahoni o'zimizni bahomizni beryapmiz. Haqiqiy bahoni tomoshabin beradi. Albatta. Bizaniki bu hal qiluvchi degani emas. To'g'ri. Tomoshabindan. Yer rahmat. Aziz tomoshabinlar, aziz ko'rsatuvimizga kelgan mehmonlar. Bugun ko'rsatuvimiz davomida oz bo'lsa-da o'z chiqishlaringiz bilan kayfiyatingizni ko'targan bo'lsak, biz o'z niyatimiz va maqsadimizga erishdik. Demak, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha omon bo'ling. Rahmat kattakon.